Qaysi maktabda o'qigansiz? 22da aka. Voy. Qaysi maktabda o'qigansiz? 28. Voy. Men 23-maktabda o'qiganman. O, eski vaqtda. Voy. Qaysi maktabda o'qigansiz? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 10-da. 6dami? 6. 6. 6. Hammanglar 6-maktab ekan. 29-maktab bo'lganda sovg'amiz bor edi. Qaysi maktabda o'qiysizlar? 10-maktabda. Voy, sizchi? Men bog'chada ham, hattoki bog'cha yo'qligida ham Voy. 10-maktabda o'qiyman. Voy. 11da. Voy, 11dami? Sizchi? 8. 8dan. Voy. 26da. Voy. 30-maktab. Yo'q, sizchi? 63da. Voy. Maktab. 53-maktab. Voy. Nechinchi maktabda o'qigansiz? 29-maktabda. Serios? Sport doisi nomidan 29-maktabda o'qigansiz. Yana bitta sovg'a yutib olsangiz bo'ladi. Agar bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, bo'lganmiz bizga obuna? Sport o'zigami? Ha, obuna bo'lganmiz. O, bo'lgan ekan. Oo. Sport doisiga obuna bo'lganingiz uchun mana bu sovg'a sizga aka. Kameraga ikki og'iz so'zingiz. Ijodlaringga omad, hech qachon kam bo'lmanglar. Ramazon oylari hammamizga muborak bo'lsin. Bu videoni 29-maktabda o'qiydigan tanishlarimizga jo'natib qo'yamiz. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin.